Diqqat, shoshilinch xabar. O'zgidromet O'zbekiston hududlarida qor ko'chish xavfidan ogohlantirdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat, 2023-yilning 3-4 yanvar kunlari Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi Chortoq tizmasining Chimyon tog'lari tibbiy hududi bo'ylab qor ko'chish xavfi bor. Bu haqida O'zgidromet ogohlantirdi. Tog'li hududlarda yashovchi fuqarolarni hamda ushbu hududda harakatlanuvchi haydovchilarni ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi ma'lumot.